Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida Toshkent shahar nuroniylar jamg'armasi, Olmazor tuman hokimligi, Olmazor tuman nuroniylar jamoatchilik kengashi tashabbusi bilan bir guruh nuroniylarimiz mana Samarqand shahriga yetib kelib, bir nechta obidalarni ko'rib, o'zlarida yo'q xursand bo'lib ko'rishmoqda. Demak, nuroniylarimizga bugungi sayohatdan juda mamnun bo'lishdi. O'zlarida juda katta qiziqishlar, o'zlariga ko'p narsani olishdi. Ma'lumki, bu nuroniylarimizga o'z uylariga borib, bu taassurotlarini oilalari, mahallalari orasida keng targ'ib qilib borishadi. Va albatta, qolgan insonlarni shu ko'hna Samarqand shahriga sayohatini borib kelishlari bo'yicha targ'ibotlarni olib borishadi. Mustaqillikning 31 yilligi muborak bo'lsin.